Shnekoy transportyor. Konveyer. 2 kilovat motor reduktor qo'yilgan. Soatiga 10 tonnagacha. Bunker sig'imi bir qop un. Bir qop bo'yicha sig'adi. Zashtalar qo'yilgan. Yurishi balonda. Turbani diametri 160 millimetrlik. 304 нержавеющий stal. 304 markada qilingan. Xo'p. 3 fazaga ulaydigan pitaniyasi. Bu revers orqaga oldiga qiladigan. Shnek ishlab chiqarilayotganda oldiga qarab tashiydi. Tozalash ishlari olib borilganda mana bo'shaydigan joyi bor. Teskari tomonga aylantirsa tozalab chiqarib oladi hamma отходni. Kimga shunaqa konveyer shnekoyi kerak bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar.